Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi dars mavzuyimiz elektr konvektorlarning prinsipial elektr sxemasini ishlashi. Elektr konvektorlar asosan ikkita turda ishlab chiqariladi. Polga o'rnatiladigan, devorga o'rnatiladigan. Ular xonadagi haroratni o'zgartirish, ya'ni issiqlik haroratiga o'zgartirish maqsadida foydalaniladi. Konvektor so'zi havo bo'shlig'ini issiqlik havosi bilan ta'minlash degan ma'nosini bildiradi. Ishlab chiqarish korxonalari tomonidan ishlab chiqarilayotgan elektr konvektorlar asosan 2500 vattgacha mo'ljallangan quvvatda ishlaydi. Xonaning kvadratiga qarab turib tanlab olinadi va xonaning kvadrat metriga qarab turib tanlab olinadi. U esa asosiy texnik ko'rsatkichlarni belgilab qo'yilgan bo'ladi. Asosiy texnik ko'rsatkichlari deganda o'sha oziqlanish kuchlanishi jarayonida u qanday oziqlanishi, qanday quvvatda ishlashi belgilab berilgan bo'ladi. Elektr konvektorlarning pasportida belgilangan asosiy texnik ko'rsatkichlari quyidagilardan iborat bo'ladi. Oziqlanishi o'zgaruvchan 220 volt kuchlanish bilan oziqlanadi. Qizdirish elementining qizdirish maydoni 10 kvadrat metrga 1000 watt qilib mo'ljallangan bo'ladi. 20 kvadrat metrga 2000 watt mo'ljallangan bo'ladi. Asosiy uning boshqarilishi mexanik ravishda boshqariladi. Ya'ni haroratni boshqarish mexanik ravishda boshqarilib boriladi. Qisqa tutashish holatida himoyalanish mavjud. Ya'ni termosozlagich, termostat, termodatchiklar yordamida himoyaga ega. Foydali ish koeffitsiyenti 96% ni tashkil qiladi. Hajmi, balandligi ko'rsatib o'tilgan bo'ladi, ya'ni og'irligi. Elektr konvektorlar tuzilishi jihatidan xuddi shunday ko'rinishga ega bo'lib, pastki sovuq havoni olib, tepadan issiq havoni xona haroratini o'zgartirish maqsadida foydalaniladi. Ular quyidagi elementlardan tashkil topgan. Himoya vositasi sifatida termostat, himoya datchigi, termodatchikdan foydalanilgan. Ya'ni qizdirish elementi bir xil haroratni ta'minlash maqsadida mana shu elementlar himoyalab qizdirish elementini boshqaradi. Polga, devorga o'rnatiladigan elektr konvektorlar quyidagi elementlardan tashkil topgan. Asosan qizdirish elementi ustki qismiga radiator o'rnatilgan bo'lib, boshqaruv qismi yopiq holatda tashqi elektr konvektorlar polga va devorga o'rnatiladigan turlari. Elektr konvektorlar devorga polga o'rnatiladigan turlarida quyidagi elementlar mavjud. Ya'ni ustki qopqog'i, qizdirish elementi va qizdirish elementining ustidagi radiatori, boshqaruv elementi tashqi qopqoqlariga joylashgan bo'ladi. Ya'ni haroratni boshqarish uchun mo'ljallangan tugma va tarmoqni bog'lash uchun kalit vazifasini o'tuvchi qo'shib ajratuvchi kalit. Elektr konvektorlar asosan ikkita qizdirish elementidan tashkil topgan bo'lib, ularning qizdirish darajasi termostat va termosozlagich yordamida himoyalanadi va boshqariladi. Tarmoq kuchlanishi ulangan vaqtda tarmoq kaliti orqali termosozlagich, termostat yordamida asosan ikkita parallel ravishda ulangan qizdirish elementiga keladi. Va vaziyatlar kaliti yordamida qizdirish elementlari boshqariladi. Vaziyatlar kaliti qizdirish elementiga ulash jarayonida ana shu qizdirish elementi yuqori haroratda qiziydi. Mana shu yuqori haroratda qizish jarayonida termosozlagich qo'yilgan haroratga qarab turib tarmoqni uzadi va qo'shadi. Tarmoqqa ulangan vaqtda
vaziyatlar kaliti orqali qizdirish elementiga kelish jarayonida termostat va termosozlagich haroratni boshqarib boradi. Vaziyatlar kaliti asosan tepa qismidagi, pastki qismidagi yo ikkalasini qo'shish imkoniyatiga ega. Ya'ni haroratning keskin tushib ketishi natijasida termosozlagichning yuqori haroratga qo'yilgan vaqtda vaziyatlar kaliti ikkala qizdirish elementini ulash yoki pastki yo tepagi tepadagi qizdirish elementini ulash imkoniyatiga ega. Ular asosan haroratni boshqarish uchun mo'ljallangan termosozlagich va termostat yordamida boshqarib boriladi. Ya'ni keskin harorat qizdirish elementida yuqori darajaga yetib kelganida o'rnatilgan haroratda bimetal plastinka zanjirni ajratib yuboradi. Ya'ni termostat va termosozlagichlarda shunday xususiyatlarga ega. Termosozlagichga o'rnatilgan haroratga qo'yilgan vaqtda zanjir qo'shilgan holatda bo'ladi va harorat yetib kelgan vaqtida zanjirni uzadi. Termosozlagich asosan haroratni boshqarish vazifasini bajaradi. Lekin termosozlagich ishdan chiqqan vaqtida termostat himoya vazifasini bajaradi. Ya'ni harorat keskin qizdirish elementida yuqori darajaga ko'tarilishi natijasida termostat qo'shilgan holatda bo'lib, zanjirni ajratib yubormagan paytda termostat shu zanjirni himoyalab, zanjirni ajratib yuboradi. Termostat termosozlagichlar qizdirish elementiga yaqin joyga joylashgan bo'ladi. Shuning uchun qizdirish darajasi 95 gradusga yetganida termostat zanjirni ajratib yuboradi. Termosozlagich esa o'rnatilgan haroratga yetib kelganda zanjirni ajratib yuboradi. Ular asosan vaziyatlar kalitiga o'rnatilgan qizdirish elementlarini himoyalaydi va boshqaradi. Elektr konvektorlarda quyidagi buzuqlik nuqsonlarini uchratishingiz mumkin ekan. Elektr konvektorda quyidagi buzuqlik nuqsonlarini uchratish mumkin. Uni ta'mirlash jarayonida tarmoqdan uzilgan holda 10 metr yordamida kontaktlar va qizdirish elementlarining qarshiliklari tekshirib bartaraf etiladi. Ya'ni tarmoq simi, tarmoq kaliti, termosozlagich, termostat, vaziyatlar kaliti multitesterning o'm holatiga keltirilgan holda kontaktlar qo'shilishi, simlarning ulanganligi tekshirib o'tiladi va natijada tashxis qo'yiladi. Vaziyatlar kaliti qo'shib ajralish vaqti tekshirib o'tiladi. Qizdirish elementlarining qarshiliklari tekshiriladi. Ya'ni qizdirish elementining kontaktlarida qarshilik bormi yo'qmi? Qizdirish elementi asosan nixron simdan tuzilgan bo'lib, spiral shaklida o'raladi va o'ralgandan so'ng usti dielektrik bilan qoplanib, metal bilan qoplanadi. Mana shu jarayonda qizdirish elementi ustki metal qoplamaga tegib qolgan qolmaganligini insulyatsiya qarshiligi insulyatsiya testerda tekshirib o'tiladi va natijada tashxis qo'yiladi. Termostat 250 voltga mo'ljallangan 95 gradusda zanjirni uzatib yuboradi. Mana shu zanjirni qo'shilgan holati kontaktlari 10 metrda tekshirib o'tiladi. Termosozlagich qo'shib ajralishi sozlagichini tugmasi burab turib 10 metrga qo'yilgan holatda uni qo'shib ajralishi tekshirib o'tiladi. Tarmoq kaliti qo'shib ajralishi 10 metrda tekshirib o'tiladi. Tarmoq simining bir uchi tarmoq kaliti bilan qo'shilish vaqti tekshirib o'tiladi. Ikkinchi uchi esa vaziyatlar kaliti bilan
vilka oralig'idagi sim tekshirib o'tiladi. Ana shunda qaysi element nosoz bo'lsa, almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Ya'ni ta'mirlash jarayonida tarmoq kalitlari, termosozlagich, vaziyatlar kaliti kontaktlari tozalab qo'yilmaydi. Almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Buning sabablaridan biriki, har bir qizdirish elementi 1000 wattdan bo'lganligi va katta quvvat bilan ishlayotganligi sababli kontaktlar tozalab almashtirilmaydi, vaziyatlar kaliti almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Termosozlagichlar qoplama yuza üstü qoplanganligi sababli asosan 2ta kontakt uchi 10 metrda tekshiriladi. Bunda ham asosiy buzuqlik nuqsonlari uchraydigan bo'lsa, almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Ba'zi hollarda konvektorni tarmoqqa ulangan holatda o'ta yuqori haroratda qizdirish elementlari qizib bormoqda. Himoyalanish elementlari ajratib yubormayapti. Bunday holatlarda asosan termosozlagich va termostatlarning bimetal plastinkalari ishdan chiqishi natijasida bunday buzuqlik nuqsonlarini uchratishimiz mumkin ekan. Ba'zi hollarda esa qizdirish elementlaridan biri qizimayotganligi sababli yuqori haroratda elektr konvektor qizimayapti degan tashxis qo'yiladi. Bunday tashxisda 10 metr olib tarmoqdan uzilgan holatda qizdirish elementining qarshiligi tekshirib o'tiladi. Qarshiligi bo'lmasa, almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Hurmatli tinglovchilar, mana bugungi dars mavzui bo'yicha elektr konvektorlarning prinsipial elektr sxemasini ishlash mashg'uloti o'z yakuniga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr.